Assalomu alaykum, hurmatli aziz obunachilar. Ko'rishinglar mumkin. Chester fasondagi уголок imiz tayyor bo'ldi. Akula qo'lli, juda ham chiroyli ishlangan. Usta, bu ishimiz размер i nechiga nechi? Bu ishimiz размер i 2.30 ga 3.30 bo'ladi. Pampers пружина 22 плотность мочалка li bo'ladi. Aha. Materiallari моющий mi? Materiali teddi material bo'ladi. Турецкий sochiqli materialdan. Aha. Моющий so'raganlarga моющий ham qilib Moshi beraverasiz. So'raganlarga моющий ham qilib beraveramiz. Buni tumbalari jicha kattaroq bo'ladi boshqalarga nisbatan. Aha. Tumbalari nechi? 90 ga 60 bo'ladi. Oh, 96. Ikkitasini bitta qilsangiz, kichkina спальный bo'laveradi. Yakkalik спальный ni o'rnini bosaveradi. Juda ham go'zal. Buni biza narxi qancha, usta? Bularimiz 3 million so'mdan qilib beramiz. 3 million so'mdan Chester fason. Kimga kerak bo'lsa, bizga aloqaga chiqasizlar. Xo'p, usta, yana bitta необычный eshiklar bor ekan, juda ham go'zal. Ha, bu ishimiz ham o'zgacha chiroyli. Bu ishimiz ham 2.30 ga 3.30 bo'ladi. Bu ham shunaqa pampers пружина 22 плотность мочалка li bo'ladi. Bu моющий materialda. Aha, materiallari моющий buni. 2.30 ga 3.30. Aha. Bonusiga 4 ta yostiqcha ekanda. Shunaqa bonusiga yostiqchasi. Bu yostiqchali qilib qo'shib beradigan fasonimiz. Bular narxi 3 million so'mdan bular. 3 million so'mdan bu ham. Aha. Xonadan tashqari. Xonadan tashqari 3 million so'mga Flora modelimizni olishinglar mumkin. Xo'p. Usta, bu ishimiz qanaqa endi? Bu ham ja o'zgacha Meduza chiroyli. fasonimiz bo'ladi. Meduza fason. Ha, bu ham 2.30 ga 3.30 bo'ladi. Bu ham shunday 22 плотность мочалка, pampers пружина, sochiqli material, teddi deb qo'yishadi. Aha, турецкий materialdan ekan. Ha. Bularimizni narxi ham 3 million so'mdan. Bu ham 3 million so'm. Shunaqa. Xo'p, ko'rishinglar mumkin, aziz obunachilar, Meduza fason ham juda chiroyli ishlangan. O'zgacha. Xo'p. Usta, bu yerda yana bitta high-tech fasondagi chiroyli ishimizni ko'rib qoldim. Ha, narigi akula ishda high-tech fasoni bu. Aha, bu ham akula qo'llaydi, high-tech Ha, fasoni. Qo'lida high-tech fasoni. Bu ham xuddi shunday 22 плотность мочалка, pampers пружина. Ha, materiallari shu teddidan bo'lgan, sochiqlik. Bularni narxi ham 3 million so'mdan bular. Bu ham 3 million so'm. Shunaqa. Endi usta, arzonroq уголок larimiz ham bor deganingiz videoni boshida. Bor, bor. Arzon. Ularimizni ham bir ko'rsatib o'tsak. Bo'ldi, mana shu yonida turgan Chester fasonlarimiz. Bularimiz 2.30 ga 3.30 bo'ladi. Ha, pampers пружина. O'nli мочалка da bo'lgan bular ham. Ha, моющий materialda. Materiallari моющий. Ha, pullari 2 million 700 mingdan bular. 2 million 700 ming so'mdan Chester fasonimiz. Aha. Bu har xil rangi bor buni. Bu yerda болотовый si ekan Болотовый si hozirgi ham bor. Chester fasonda. Ko'rishinglar mumkin, juda ham chiroyli ishlangan. Bu yerda молочный si ham bor, mana bemalol ko'rishinglar mumkin. Usta, buni rangi o'zgarsa, narxi o'zgarmaydimi? Yo'q, rangi o'zgarsa pul o'zgarmaydi. Bunimiz ham boshqacha fason, high-tech fason bu. E, bu yerda O'zgacha high-techimiz ham bor ekan. Ha, bu ham qo'l bolishlari o'zgacha chiqqan buni ham. Qo'l bolishlariga alohida e'tibor berib qo'yasizlar. Bularimiz ham 2.30 ga 3.30. Bularni narxi 2 million 800 ming so'm. 2 million 800 ming so'm. Моющий material. Materiallari моющий. Juda ham chiroyli ishlangan ekan. Buni biz endi, usta, доставка lari qanaqa bo'ladi, yetkazib berish xizmatlari? Bularimiz Andijon shahrini ichiga tekin, qolgan joylariga arzonroq qilib jo'natib yuboramiz. Sizlar uchun birinchi qo'l usta o'zimiz ishxonadan, usta G'ayrat akani ishxonasidan oldik. Videomiz yoqqan bo'lsa, bitta laykchani bosib, kommentariyaga fikringlar yozib qoldirasizlar. Biz yo'qotib qo'ymaslik uchun sahifamizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Hammanglarga kattakon rahmat. Usta, sizga ham katta rahmat. Rahmat, boringlarga shukur. Kimga shunaqa уголок lar kerak bo'ladigan bo'lsa, qanaqasidan desanglar, наличие da bor. Mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol murojaat qilaverasizlar. Bu Bog'ni sara guli, gulindir mani. O da qalbim guli, sevgilimdir mani. Hidlar jonimni, rohati dudog'imni. Gulim, gulim, bosadi xumorimni. Bu bog'ni sara guli, guli.